6 dini kelime. Kelime-i tayyibe. Doğru söz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Manası Allah'tan özge ilah yoktur. Muhammed Allah'ın resulüdür. Kelime-i şehadet. İqrarlik kelimesi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. معناسه Allah'tan özge ilah yokligiga ve Muhammed aleyhisselam Allah'ın bendesi ve Resulü ekenige iqrarman. Kelime-i tevhid. Tevhidge iqrarlik kelimesi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ بِيَدِهِ الْخَيْرُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Manası Allah'tan özge ilah yokligiga iqrarman. Allah'ning sherigi yoqdir. Mulk Allah'nikidir. Maqto Allah'gadir. Allah tiriltiradi va o'ldiradi. Ammo o'zi tirikdir, o'lmaydi. Yaxshilik uning ixtiyoridadir va u hamma narsaga qodirdir. Kalima-i raddi kufr. Kufrni qaytarish kalimasi. Allohumma inni a'uzu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam innaka antal 'allamul ghuyub. Ma'nosi: Ya Alloh, sendan o'zim bilganim holda senga biror narsani shirik qilishimdan asrashingni so'rayman. Sendan o'zim bilganim holda shirk qilib qo'ygan bo'lsam, kechirishingni tilayman. Albatta, sen g'ayblarni bilguvchi zotsan. Kalimai istighfor. Gunohlarni kechirishni so'rash kalimasi. Astag'firulloh, astag'firulloh. أستغفر الله تعالى من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا وعلانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت العلام الغيوب. Ma'nosi: Ya Alloh, gunohlarimni kechirishingni so'rayman. Ya Alloh, gunohlarimni kechirishingni so'rayman. Ataylab yo adashib yashirin yo oshkora qilgan hamma gunohlarimni kechirishingni so'rayman. O'zim bilgan va bilmagan gunohlarimdan Allohga tavba qilaman, qaytaman. Albatta, sen g'ayblarni bilguvchi zotsan. Kalimai tamjid. Ulug'lash kalimasi. Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'a Allahu kana ve ma lem yeşa' lem yekun. Manası: Allah'ın aybu nuqsanı yoktur. Maqtovlar Allah'gadir. Allah'tan özge ilah yoktur. Allah ulug'dur. Harakat ve kuch kuvvet fakat kudretli ve büyük Allah Ta'ala'nın haqşı bilen boladı. Allah nimani xohlasa bo'ladi, nimani xohlamasa bo'lmaydi.